assalomu alaykum bugungi videomizda Oʻzbekiston respublikasidagi davlat universitetlarining kontrakt summasini koʻrib chiqamiz demak boshladik birinchi boʻlib, toshkent davlat yuridik universiteti bu universitetning eng yuqori kontrakt summasi 18 million 522 ming soʻm. eng pasi esa 15 million 288 ming soʻm. Roʻyxatimizda ikkinchi boʻlib, al xorazmiy nomidagi toshkent davlat axborot texnologiyalari universiteti bu universitetning eng yuqori kontrakt summasi o'ttiz besh million so'm bo'lsa eng pasi esa o'n besh million uch yuz ming so'mni tashkil qilmoqda so'nggisi bo'lib sharqshunoslik universiteti sharqshunoslik universitetining eng past kontrakt summasi olti million to'rt yuz o'n ikki ming so'm olti yuz o'n olti so'm ekan eng baland esa o'n yetti million uch yuz sakson ikki ming so'm u to'rt yuz sakson so'm bu universitetlarning rasmiy saytlaridan olingan ma'lumotlar bu universitetlarda sizning qaysi tanishlaringiz o'qiydi o'zligiga jo'natib qo'ying